Bolaligingizdagi birinchi muhabbatingiz hozir nechta bolasi bor? Nechta nevarasi bor? Qayerdan topasiz bu savollar? Sirlar ochilib ketib qoladi-yu. 5 ta bolasi bor, 12 ta nevarasi bor. Nimaga aniq bilaman bu? Kuzatib yuraman-da. O'g'lim qishloqqa borgan ekan, xolasi ko'rsatibdi. Ana shu xolangni birinchi muhabbati bo'ladi dadangni deb ko'rsatgan ekan. O'g'lim kelib, "Dada, dedingizga besh ketmadim" dedi. Nega? Semiz xotin ekan dedi. Chiroyli emas dedi. Endi ayasi bilan taqqoslaydi. Keyin chiroyli emas xunaga. O'g'lim ko'ziga qaradingmi, ko'ziga? Prosta ko'zda nima qilibdi? Ana shu ko'ziga dadangni ko'zi tushsa, hali ham dadang tizzasi qaltiraydi bolam dedi.